بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. الحمد لله الحمد لله. الله تعالى حمد صنولار بسن. الحمد لله سبحان الله الحمد لله الله أكبر. وبيغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم صلوات بسن. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم. عزيز مؤمنلار ومسلمونلار. Bugungi gapiradigan gapim, mavzuim inshaalloh sizlarga bir foyda bo'ladi degan umiddaman. Avvalambor bu dunyoda sanoqli domlalar qolgan, sanoqli olimlar. Millatchilik bo'lmasin. Har bitta millatda sanoqli domlalar bor. Arab davlatida ham shu. Sanoqli, ya'ni ma'ruf zamonaviyati zaminiy domlalar bor, juda ham kam qolgan. Alloh shularni hifzida asrasin, o'z himoyasida, yomon ko'zdan, yomon darddan, yomon to'qimatdan asrasin. Amin ya robbil alamin. Shulardan bittasi endi bu o'zbek olimlaridan aytmoqchiman. Shulardan hozir eshitib keladigan domlalaring Abdulloh Zufar, Sheyx Sodiq Samarqandiy, ya'ni yana Abdulaziz domla, Umar qori, ya'ni Abdulloh domla deysizlar, Alloh shularni o'z panohida asrasin. Bu domlalarni hech kim qadriga yetmayapti. Oldingdagi oqqan suvda qadri yo'q dedi. Yonimizga shunday domlalar da'vat qilishyapti Alloh uchun. Bularni birontasidan hamdaqa gap eshitganim yo'q. Lenin bobo aytdi, Gogol aytdi, Stalin aytdi deb. Subhanalloh. Bular qola ta'ala, qola Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Alloh taolo aytdi, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytdilar deb shuni da'vat qilib kelishyapti. Biz bu domlalarni ko'p kishi hurmat qiladi, kimlardir shu domlalarni hasad qiladi, ya'ni ko'rolmaydi, haqiqatda aytsa yo'qmaydi bir xillarga. Lekin shu domlalar Alloh uchun chiroyli da'vat qilib kelishadi. Alhamdulillah, hammasini Alloh o'z himoyasida asrasin, oilalarini ham, o'zlarini ham. Endi men sizlarga ko'p gapni cho'zmay, asosiy gapni aytmoqchiman. Mana hozir o'zbek xonadonida, ya'ni O'rta Osiyoda o'zbekmi, tojikmi, qirg'izmi, qozoqmi, asosan hozir to'y sezonlari kirgani, iyulning oxiridan boshlaydi odamlar, to sentabrda oxirgacha, oktyabrlargacha. To'y bo'lsin, har bir xonadonda to'y bo'lsin, faizu barakali to'y bo'lsin. Amin. Hammaga xohlayman qalbimdan, to'y bo'lsin. Bu aytadigan gapim mana bu besavod domlalar juda ham ko'payib qolgan. Besavod domla, ya'ni subhanalloh, ilmi yo'q, da'vat qilishni bilmaydi. Shu ilmini yo'qligidan uni ko'p domla odamlar uni gapini qabul qilmaydi. Nima uchun? Chunki ilmi yo'q. Agar Abdulloh Zufarga o'xshagan domlalar bo'lganda, Sheyx Sodiq Samarqandiy o'zining shunaqa domlalar har bitta mahallada bo'lgandami, odamlarimiz islomga uyg'onishardi. Xo'llan biz yotibmiz. Nima bu gapni aytyapman? Nima uchun? Chunki to'y xonadonlarida ko'p bid'atlar bo'ladi, shirklar bo'ladi. Mana u kuni ko'rib qoldim. Shu paytgacha bor ekan shu shirk. Kelin kuyovni tushirgandan keyin kelin kuyovni ham alovda aynaltirar ekan. Auzu billahi minash shaytonir rajim. Bu bid'at etadi, bu shirk-ku. Tavof qilish faqat Alloh taoloni baytida yarashadi. Qabrda, alovda yonda aynalish bu shirk bu, shirk. Agar o'sha mahallalarda mana shunaqa domlalar bo'lgandami, o'sha to'y qilishdan oldin o'sha qizni dadasiga yoki kuyovni dadasiga aytsa, uyinga kelin keladi, uyingda alovni yonda aynaltirma, bu harom, bu shirk desami, agar o'sha domlani ilmi bo'lganda, o'shani hurmat qilganda, mana shu xonadondagilar qilmaydi.
qaysi qishloqlarda mana qa besavod millalar bo'lsa, ya'ni gapini hurmat qilmaydi, yo ilmini yo'qligidan o'sha uchun ana shu xonadondan mana qalar bidatlar, shirklar ko'payaveradi. Lekin alhamdulillah, mumkin mani fikrimcha Abdulaziz domla, Abdulloh domla, mana shu da'vat qilgan rayonlarda menimcha mana shu shirklar yo'q. Alhamdulillah, mumkin O'zbekiston ham ko'p viloyatlarida Tojikistonni qo'yaverasizlar. Tojikistonda men Tojikistonni ko'rib kelganman. Biz ham yoshligimizdan shuni ko'rib kelganmiz. Yaxshi domlalar bo'lmagan. Aytmaydi, aytsa gapini qabul qilmaydi. Ilmi yo'q. Domlalarda markaga esa uchib keladi. Nonini yedi, tuzini yedi, nima pullarini olib ketadi, lekin mana shunga kelganda borib ana shuni ayta olmaydi. Mayli, domla ayta olmasa o'shani oilasi borib o'sha qiz tarafda oilalariga aytsin. Opajon, siz qizingizni beryapsiz, mana qishiq amallarni qilmanglar, Alloh yo'lida aynaltirmanglar, bu haromsa, o'sha xotin qabul qiladi. Domlani xotin ham borib aytmaydi, domla ham borib o'sha kiyovni akasigami yo o'sha dadasiga borib aytmaydi. Mana shu sababdan mana shular hozirgacha bor, subhanalloh. Ko'p xafa bo'lmanglar, shu bizning o'zbeklarimiz subhanalloh tim ilm zaif, aqidamiz juda ham zaif. Mana shu besavod domlalarni qo'llarida ham telefonlari bor. Ular ham eshitadi, Abdulloh Zufar nima deyapti, Sheikh Samarqandiy, Hafizalloh nima deyapti, Abdulaziz domla nima deyapti, Umar Qori nima deyapti, Abdulloh domla nima deyapti, hasadkashda ko'ra olmaydi. Bularda ilmi bor, bularda ilmi yo'q. Ana shu hasadchiligidan eshitsa ham kelmaydi, eshitsa ham bularda aqidasi salafiy, bularda aqidasi bundaqa deb fitnalar qilib mana shunaqa domlalar. O'shaning uchun aytamanki, birodarlar, mayli ko'p ballar yaqinda yana uylanishadi, ko'p qizlarni turmushga berishadi, shularni yetkazib qo'yinglarki alovni yo'lda aylantirishmasin. Mana shular shirk qilgandan keyin ko'p xonadonda fayzi baraka bo'lmaydi. Kelinki ular 2 oyga, 1 yilga bo'lmasan ajralib ketishadi. Nimada bu hamma ajralishlar mana shularga mana shirklar bo'lib keladi. Mana ga shirk qilishadi. Mana shularni xafa bo'lmay, ana shu qasofati borib uradi. Mana shu sababdan ko'p kelinki ular baxtli bo'lmaydi. O'sha xonadonda ilm bo'lmaydi. O'sha domlalar kelib chiroyli da'vat qilishni bilmaydi. O'shaning uchun shular men mavzuimni tugattiraman. Xorijda yurgan domlalarni Alloh o'z himoyasida asrasin. Farzandlarini ham, oilasini ham, o'zlarining ilmiga ilm bersin. Johil domlalarni Alloh o'zi hidoyat qilsin. Bizni domlalar chetda aytib o'tay. Domlalar, johil domlalar agar bironta odam $100, $200 pul bersa, meni otimda aytib duo qiling masjidda desa, mana bunaqalarga birinchi o'rinda turadi. Palonchi hoji, palonchi bizga $100 jumlatdi deb otlarini yozib jumalarda shularni da'vat qilishadi. Bu minnat, bu bid'at va minnatchilik. Unda ko'ra haqiqatda aytinglar. Mana shunaqalar bizda ko'p. Alloh hidoyat qilsin. Hammalaringni Alloh uchun yaxshi ko'raman. Har bir xonadonga Alloh taolo fayzi baraka bersin. Kimni ko'nini og'ritgan bo'lsam, kechiringlar. Biz faqat haqiqatni aytib kelishni yaxshi ko'ramiz, chunki subhanalloh. Mumkin hozir o'ylaman, mumkin bir soatdan keyin, mumkin bir oydan keyin videolarim chiqmay qolishi mumkin. Hamma narsani aytib ulgurishimiz kerak. Qiyomatga kam qoldi. Hurmat bilan Baxtiyor Mukarramxon o'g'li. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Fi amanillahi.